Assalomu alaykum futbol muxlislari. Bugun sizlar bilan futbol olamidagi eng so'nggi yangiliklar bilan tanishib chiqamiz. Agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling va ushbu videoga kanalimiz rivoji uchun like bosishni unutmang. Ertangi kunda Qarshining Nasaf jamoasi Osiyo Chempionlar Ligasida katta bahs olib boradi. Nasaf klubi 2025-yilgi Osiyo Chempionlar Ligasi elita bosqichida Birlashgan Arab Amirliklarining Shabab Al-Ahli klubiga qarshi maydonga chiqadi. Ularning maqsadi guruhda ochkolarni maksimal yig'ish va muxlislarga katta quvonch taqdim etish. Shabab Al-Ahli Birlashgan Arab Amirliklarining eng kuchli jamoalaridan biri. Ular tezkor hujum va qattiq himoyasi bilan mashhur. Shuningdek, bu klubda 2021-yilda Jaloliddin Masharipov va 2020-2024-yillarda esa Azizjon G'aniyevlar to'p surgan. Bundan tashqari Shabab Al-Ahlida dunyoning tanilgan futbolchilari ham bor. Masalan, Serdar Azmun hujumdagi samarali gollari bilan tanilgan va Iron milliy terma jamoasida ham faol. Ular jamoaga katta tajriba va kuch qo'shadi. Bu esa Nasaf uchun qiyinchilik yaratadi. Nasaf bu Osiyo Chempionlar Ligasida bugungacha 2 ta o'yin o'tkazdi, lekin ochko olishga ulgurmadi. Va hozir jadvalda 12-chi o'rinda turibdi. Ular avvalgi o'yinlarda Al-Hilol va Al-Ahliga yutqazgan. Shu bois ertangi bahs jamoa uchun muhim ahamiyatga ega. Ertangi bahsda har bir gol va hujum jamoa uchun strategik ahamiyatga ega bo'lib, Nasaf futbolchilari maydonda o'z imkoniyatlarini ko'rsatishga tayyor. Muxlislar esa ularni qo'llab-quvvatlashda davom etadi. Biz esa Nasafga omad tilaymiz. Ertangi bahsni o'tkazib yubormang va uzoqlarda qaysi jamoa ustun kelishi haqida fikr bildiring.